Assalomu alaykum. Mana dino mashina bozoriga keldim. Sovuq. Shuning uchun bugun birinchi chorshanba kuni mashina bozori ishlagani uchun ham alimuncha odam yo'q, mashina ham chekam ko'p emas. Borini tushiraman. Mana ko'rsizlar mumkin. Bor, lekin bor yetarli. Yana ham kelyapti. Qani boshlaymiz. Mana Nexia 2 bor ekan. Yili 2010-yil, rangi oq, faqat kapotining ustida kraskasi bor. Qolgan joyi toza ekan. Yili 2010-yil, 58 million deyilyapti. 1.6 motor, gidravlikasi bor. Metan, metan nechtalik ekan? 100 talik metan o'rnatilgan. Mana. Yaxshi turibdi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Balonni ko'ramiz. Balon ham yangi qo'yilgan ekan. Shuni aylantirib ko'raylik. Qor. Aybdomaslar, orqada chustiklar qo'yilgan. Bagajda so'ramiz. Mana metan, temir metan ekan. Temir balon. Mana ne ko'ramiz. Ana shu holatda faqat naqd sotlar shunga qilingan. Shunga qilingan. 50 ga berilmagan, faqat naqd sotiladi. 50 ning tepasini so'rayverasizlar. Mana salon super. Chiqol taqilgan ekan, rezina bor. Men ko'radigan bo'lsak, radnoy mashina hamma joyi hozir. Probega 447 ming kilometr yurgan. Mashin bitta shu kapotga kraska bor, qo'ygan joyi toza. Telefon qilib gaplashaverasizlar, naqdga sotiladi. Telefon nomerini ayting. Ha, berdi. Xo'p, 91lik 237 86 42 nomer. Nexia 2 bor sotiladigan, 56 million so'm aytilyapti. Yili 2012-yil. 1.6 motor, kondisioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Holati yaxshi mashinani. Xo'p, aylantirib ko'ramiz. Balonlari ko'radigan bo'lsak, yangi balon, 4 ta yangi balon qo'yilgan. Xo'p. 1.6 motor. Salon super. Chiqol, chiqol taqilgan. Faqat bir yuvish kerak ekan. Rezini yo'q. Xo'sh, mana salonni ko'ramiz. Salon radnoy, hech qanaqa bir o'zgarish, yangilik qilinmagan. 274 ming kilometr yurgan probegi. Audio tizimlari ham o'ziniki. Metan o'rnatilgan. Kraska qanaqa? Toza ya, kraskasi toza. Qanaqa petna kraskalari yo'q. Savdo ham bo'ldi aka. Nechta beradiz? 54 ga berilmadi. 54 ga berilmadi. 54 dan tepasiga beriladi. Faqat naqdda. Faqat naqdga sotiladi. Toza mashina, shunday mesin chiqaringlar, super kondisioner. Telefon nomerini ayting aka. 91lik 517 77-61. Mana Cobalt bor, taksiga tayyorlangan. Shuni taksi qilmoqchi bo'lganlarga zo'r variant. Yili 2015-yil. 65 million deyilyapti. Mana modelni svet bo'lgan ekan o'zining rangi. Keyin sariqqa bo'yilgan, mana metan o'rnatilgan. 1.5 motor. Mana ko'ramiz. Mana ustiga bagajlari ham bor. Xo'p, balona holati o'rtacha. Ozginadan keyin almashtirish kerak. Xo'p, orqadan ko'rinishi. Mana bu qanday ekan? Mustahkam emas. Salon super. Ikkinchi pozitsiya bu. Metan nechta alik metan? Metan
çıxol takılgın 90 talik metanı bor. Probege qanaqa? Probege qanaqa? 148 min kilometr yurgan probege. Pol radnoy, sarı qilingan. Qayerdan olsin? Denovdiki. Xo'p, variant qilsa bo'ladimi? Yo'q. Variant ham gaplashaveramiz. Variant gaplashsa bo'ladi. Atelga ham gaplashaveramiz. Ha, bo'ldi. Qanaqa bo'lsa ham gaplashiladi. Ha, bo'ldi. Telefon nomeri. 99. 99lik. 702. 702. 702. 702. 702. 77. 77. Mana Gentra bor ekan, yili 2015-yil, mokir asfalt, 1.5 motor. Mana shu ko'rinishi, metan o'rnatilgan ekan. 85 million aytilyapti. Balonlari yangi balon 4 ta. Green Max balon qo'yilgan. Xo'p, bu mashina variantga iloji yo'q. O'tgan bozor 81 ga variantga so'ralgan, berilmagan. Faqat naqd bo'lsa sotiladi. Kelishtirib beradi. Xo'p, salon super. Qilingan. Chiqol taqilgan mashinaga chiroyli turibdi. Kraska qanaqa? Kraska toza. Kraskasi toza, polni. Probegi necha edi? Probegi 96 ming kilometr yurgan probegi. Shunga qilganmiz? Yo'q. Shunga qilmagansiz. Qolgan joyi radnoy. Metan 90 talik oddiy. 90 talik metan o'rnatilgan. Temir metan, ha? Temir metan. Temir metan. Oddiy fraskoy. Bu 1 euro. 81 da naqd sanasi berib yuborasiz. Xudo xolasa. Ha, bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 97'lik 535 535 83 17. Mana oq kobl sotiladi, yili 2015-yil, 82 million aytilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi, naqdga sotilar ekan. Solus balon qo'yilgan. Yo, kumxo ekan bu tarafdan. Kraskasi toza deyilyapti. Saka diskga qo'yilgan. Bu ikkinchi pozitsiya emas, bu avtomat korobkami deyman. Xo'p, ichini salonni ko'raylik, masalan, aniq bo'ladi. Saloni super. Avtomat korobka 4-chi pozitsiya ekan. Kobalt 86 ming kilometr yurgan, mana bar bor. Audio sistemalar o'ziniki. Mana orqasi. Mana shunaqa ko'rinishda mashina. Yaxshi turibdi. 82 aytilyapti. Avtomat korobka. Kobalt. Oq kobalt. Yoblashlayveradi. Bo'lni radmay ekan mashina. Bir. 97'lik 251 351 37 07. Kraskasi toza. Nexia 2 bor ekan. Nexia 2 bor, rangi oq, yili 2012-yil, soni xachir. Eksport variant ekan mashina. Gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan 80 talik. Xo'p, kraskasi mana bu kriloda bor, ki mana bu eshik tagida bor ekan. Qolgan joyi butun toza. Aylantirib ko'rsataman. Altair balon qo'yilgan, yangi balon. Metan temir mi? Ha. Ya bo'ldi, shart emas shuni. Salon prostoy. Xo'p, chiqol taqilgan, faqat yuvish kerak. Salonni ko'ramiz, salon. Bu mejiker ishlaydi? 4 ta balon yang. Mejiker ishlaydimi? Yo'q. Ishlamaydi? Ha, bo'ldi, mana shu bola biladi. Ishlamaydi. Xo'p, 547 ming kilometr yurgan probegi. Hamma joyi radnoy mashinani. Xo'p, mana shunday mashina. Savdo ham bo'ldimi? Prostoy gidravlik, ha? Ularni aytdim. Savdo ham bo'ldimi? Uyda bo'lganmi savdo? Yo'q, hali endi. Faqat narx sotasiz. Endi birinchi bozorda. Ha. Endi ham hali
Naqd sotasizmi? Yevarantsa biladim. Naqdda? Bitta naqdni ayting, shuni naqd sanasi berib yuboraman deydi-ga. 5000 dollar naqd sanasi berib. 5000. Ha, 5000 dollar ham bir. Qarish, 5000 sanasalaring ketadi. Bir qo'lmi mashina? Yangiligidan o'z haydaganmi? Ha, ha. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 90lik 568 316 Oq Cobalt bor. Yili 2015-yil, 2-pozitsiya Euro varianti. Mana ko'rinishi. Motorni ko'rib olinglar yaxshilab. 72 ga bermagan, o'tgan bozor savdo bo'lgan 85 deb aytib turibdi egalari. Xo'p, Champiro balon qo'yilgan ekan, yangi balon. 4ta. Xo'sh, buni ko'ramiz orqasidan. Video registratori bor. Magic Airpult o'rnatilgan. Salonni ko'raylikchi. Salon chiqdi o'ziniki. 2-pozitsiya Euro variant 86 000 km yurgan probegi. Ko'rinishi. Buni metan bormi yo'qmi? Propan bor. Propan nechta? Euro 4 propan 60 ta. 60 talik Euro 4 propan o'rnatilgan. Faqat naqd sotasiz buni. Gaplashamiz. Gaplashsa bo'ladi variant ham. Barterga ham gaplashsa bo'ladi. Aka, gaplashilaveradi. 85 aytilyapti. Kraska qanday? Kraska yo'q. Fillari ketmaydi. Ya, kichkina petnolari bor, lekin katta kraska yo'q, udar yo'q. Telefon nomeridagi 97lik 748 50 50. Nexia 2 bor ekan, sotiladigan. Pol radnoy mashina, radnoy kraska, qanaqa petnolar, kraskalar yo'q. Yili 2010-yil. 1.6 motor, gidravlikasi bor, konditsioneri bor, metan o'rnatilgan. Metan nechtalik? 60 million aytilyapti. Faqat naqdga sotilar ekan. Balonlar yangi turibdi. Metan nechtalik ekan? 100talik. 100talik metani bor. Kraskasi toza mashinani. 60 aytilyapti, 56 ga bermagan o'tgan bozor. Yilga 6 ga so'ragan bo'lsa, demak, tekshirib olgan oladigan odam. Yaxshi mashina. Chiqol taqilgan, yo'q, taqilmagan degan. O'zini chiqoli, rezini bor, saloni super. Lasetti bar qo'yilgan, audio tizimasi bor, yangi almashtirilgan. Hop, Magic Air bor. 167 000 km yurgan probegi. Telefon nomerini aytasizmi? 91lik 233 1939. Oq Cobalt sotiladi. Yili 2019-yil, 2-pozitsiya. 1.5 motor. Benzinmi aka? Benzinda yuribdi mashina. 95 million aytilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Xo'p, balonlari yangi turibdi. Nomi nima edi buni? Getter Radial degan balon ekan. Xo'p. Kraska toza? Na bo'ldi, kraska javob. Salon super. Mana endi polni radnoy mashina chiqaradi. Nasiyona bar o'rnatilgan. 15 000 km yurgan mashina, yangi mashinada 2019. Lekin 15 000 yurgan mashina. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Telefon nomerini aytasizmi? 99lik 348 8406.
Oq Cobalt bor, yili 2015-yil, 2-pozitsiya, rangi oq. 85 million deyilyapti. Sal kelishtir beradi. Balonlar yangi turibdi. Yasna bo'yicha kraskasi toza ekan. Yana ham ko'rib olasizlar. Lekin qandaydir qimmatda. Hali gaplashamiz siz bilan. Mana shunaqa ko'rinishda. Bu metani bor ekan? Yo'q, benzin aka. Benzinmi? Bu savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'lyapti. 71 million so'm so'rayapti. 71 ga bermadi. Jazman bo'lib so'rayapti. Faqat naqd o'tasiz. Naqd, naqd. Probegi necha edi? 60 ming kilometr yurgan. Bir misol nech pul ko'nglingizda? Ko'ngil nasib bo'lsa aka 75 turibdi. 75 ha? Bo'ldi. Telefon nomerini aytasizmi? 99lik 751 3751 Xo'p, mana mashin bozorini ko'ringlar, mashinalarni tayyor ko'radigan bo'lsak, hali kam, lekin bepul kiritilyapti mashin bozoriga, bemalol bepulga kirib, mana chorshanba kunlari bepul pul to'lamaysiz. Qo'yasiz, mana bosh birinchi chorshanba bo'lgani uchun hali kam mashin. Lekin sekin-sekin ko'payapti. Bepul mana hozir ham kelyapti mashinalar. Ana ega damasim kirib kelyapti. Chorshanba kun bu bozor bepul bo'ldi. Keyingi chorshanba ham bepul bo'lishi mumkin endi odamlar o'rganib olguncha. Shunaqa iloji boricha harakat qilyapman hammasini olishga. O'zi kam mashin. Nexia 2 bor, mokra asfalt. Yili 2016-yil, 1.6 motor. Xo'p, konsena gidravlikalari bor. Benzindami? Benzinda mana ko'rishlari mumkin yangi mashina. Kraskalariga javob. Kraskalar. Toza. 6800 dollar deyilyapti. Kelishtirib beradi yana ham. Telefonlashasizlar. Balonlari yangi turibdi. Magic Air ham bor ekan. Nexia ham balon qo'yilgan. Orqadan ko'rinishi. Orqani ham ko'ramiz. Taglarini ham ko'radingiz. Polni shunga qilganmiz. Beton shunga qilingan ekan hamma joyi. Haydayman deb osalaring zo'r mashina. Saloni super. Uni bug'lari qo'sha qilingan. Qo'l taqilgan mashinaga Lasetti bar o'rnatilgan, mali bir uchak. Xo'p, Lasetti bar, mali bir uchak. Lasetti sidena qo'yilgan. Mana rezinlari ham yaxshi rezin. Pedallari ko'rishinglar mumkin. Video registrator bor, Magic Air pulti bor. Mana qaror qilingan. Mana bu tarafda bu yerlari ko'sha qilingan. Xo'p, mana bular ham xarajat qilingan bu yerga ham. Mashinaga xarajat qilingan ekan, lekin 93 ming kilometr yurgan probegi. Gaplashilaveradi yana ham. Mana mikrofonlari. Mashina tayyorlangan, haydashga tayyorlangan, mana bu yer elektron qilingan. Bataryo oynalari. Faqat naqd. Naqdmi faqat? Naqd. Nech pul so'radimi, nech pul deram? Savdo bo'lgan yo'q-a? Telefon nomerini ayt. Telefon nomer 91lik 629 83 Rul Nexia 3mi? Rul Nexia 3 rul qo'yilgan ekan. Gentra bor, yili 2019-yil, 1-pozitsiya, Zavodskoy metani bor. Mana o'zini Zavodskoy metan qo'yilgan. Xo'p, 2019-yil, yangi mashina. Hech qanaqa bir kraska, petnonda qanaqalari yo'q. Gedo 7 baloni, yangi balon. Xo'p. Buni qarang. Naqd 110 million aytilyapti. Naqdga ham, variantga ham gaplashsa bo'ladi, barter ham qilsa bo'ladi.
Birisi 10 milyon sum aytilishi. Garant bo'lsa endi undan tushilmaydi. Naqd bo'lsa savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Saloni super. Bar hamma narsasi radnoy bo'lganda. Narxi 115 ekan, unday yorqdi. Kami bor, lekin kelishtirib beradi. Varianta men shunga qarab gaplashasizlar. Polni radnoy yangi mashina. Probegi nechchi? Probegi 54 000 km yurgan probegi. Mana shunaqa 115 million. Yangi Gentra 2019. Telefon nomerda. Telefon. Sen nömrimda 550 28. Yo, kodi bilan. 97lik. 97lik 550 28 28. Pachka Damas sotiladi. Yili 2020-yil, 80 million aytilyapti. Kelishtirib beradi yana ham. Lekin uncha ko'p tushmasa kerak. Yangi mashina, mana balonlari ham. Yangi turibdi. Hali nomer ham taqilmagan. 5 probek. Rezini ham yo'q, chiqol o'ziniki. Faqat naqd sotiladi, variant yo'q. Telefon nomerini ayting aka. 97lik. 341 47 77. 2 millionga mana Damas bor, yana kelishtirib beradi. Yili 98-yil, rangi oq. Xo'p, mana ko'rinishi. Balonlari yangi turibdi. Yangi balon qo'yilgan 4 ta. Hozir aylantirib ko'rsatay. Qolgan narsalarni ham so'raymiz. Mana ko'rinishi. Bu motor qilingan dedingizmi? Motor qilingan. Hadavoy qilingan, chiqol taqilgan mashinaga 950 000 km yurgan probegi. 98-yilgi mashina. Qarang, nech pul so'radi? 28. 28 ga naqd qilib bermadi. Yo'q, bermadi. Bo'ldi, 28 dan tepasini so'rayverasizlar. Telefon nomerini ayting. 91lik. 91lik. 970 80 80. Mana Spark bor ekan. Yili 2014-yil, 55 million deyilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Metan o'rnatilgan mashinaga. Xo'p, buni rangi qora ham deb bo'lmaydi. Qora ham deyilgan, qorani bir turi. Balonlari yangi turibdi, saka diskga qo'yilgan. Mana ustiga nimalar ham bor. Shox qo'yilgan. Xo'p. Mana orqadan ko'rinishi, video registratori bor. Salonni ko'ramiz. Xo'p, chiqol taqilgan mashinaga. Yer ana. Kraska qanday kraska? Orqa eshikda bor-a? 10 ta. Bu 3-chi pozitsiyami? 1. 1mi? 1-chi pozitsiya. O'zi qilgansan, 1-chi pozitsiya. Ha, 3 qilingan. Probegi nechchi? 150. 150 000 km yurgan probegi. Video registrator bor, mejigar yo'q-a? Pult oddiy, prostep. Oddiy pulti bor. Faqat naqd sotasiz. Xo'p. Metan ishtalik. 65 talik. 65 talik metan o'rnatilgan. Variant yo'q, faqat naqd sotiladi. Bo'ldi, 55 aytilyapti. Telefon nomerini ayting. 97lik. 97lik. 784. 9302. 9302. Mana Jiguli VAZ 2102. 02 bor ekan. 20 millionga berib yuboraman deyapti egasi. Xo'p, mana motorlari, akkumulyator yangi ekan, metan o'rnatilgan. Metan nechtalik? 80 talik metani bor.
Hani aylantır kuramız. Bu balonlar yeni turdu. Bars balon koyulgen. Yani metane, temir metane gen. Orkası. Görünüşü açıladı. Bu zapas gaz tuttu. Tayyip de. Sömke kılıyorsun. Hop, mana bu chol taqilgan ekan mashinaga. Hop, mashin. Ichiradmi? Audio sistema yo'q, magnetofon yo'q. Mana shunaqa mashina. Telefon nomerini ayting. Telefon nomeri. Telefon nomeri 99'lik. 448. 72-75. Bu yük maşinası. Nomi Forland ekan. Xitoydiki. Bugungi 95 million deyilyapti. Mana orqasi uncha kattagina ekan. Xo'p, balonlari yangi turibdi. Bir aylantirib ko'rsatay sizlarga. Metani bor. Pastda. Kattagina ekan, lekin 95 bo'lgan bilan anchagina yub ketadi buni ichiga. Taglari bilan ko'ramiz. Zapas gaz tagida. Forlan, menimcha brendi shunaqa bo'lsa kerak. Xitoydiki. Mana benzin bak. Balonlari. Ikkitalik balon orqasi oldi. Gazi bormi? Gazi ham bor ekan, benzin ham. Buyog'i gaz, bu tarafidan metani bor ekan. Kraska qanaqa? 1.625 kg. Kraska qanday kraska? Kraska sepilganda yaxshi bo'ldi. Endi bu bular probekchi. 88,500 yurgan. 88,500 yurgan. Xo'p, buni savdo ham bo'ldim. Oldinga bozor 80 ga savdo bo'ldi. 80 ga bermadingiz-a? Xo'p, variant iloji yo'q. Yo'q, variant. Faqat narxga sotasiz. Bir ko'ngingizdagi bitta narxni ayting. 85 bo'lsa beraman. 85 bo'lsa bera olasiz-a narxga. Dokumentlar problema bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. Joyda hammasi. Xo'p. Telefon nomerini ayting. 97 lik. 551. 551. 0950. 0950. Mana VAZ 2106. 85-yilda 25 million deyilyapti. Narx sanasi 25 20 ga berib yuboraman deyapti aka. Hali savdo bo'lgan yo'q, faqat narx sotiladi. Metan nechtalik? Metan 80 talik. 80 talik. Motor qanaqa? Motor 11 motor. 11 motor qo'yilgan. Kraskasi o'ziniki, radnoy. Xo'p, baloni holati yaxshi. Yangi emasu, yaxshi lekin. Muzlab yotibdi mashina. Bes probek. Endi cheklamagan. Mana qo'y ortilgan mashina. Ishga borgan kelgan. Taglari, mana metani, mana qo'y terisi ham bor. Qassobxonaga borib kelgan mashina. Taksi bo'lmagan galat. Buni faqat naqd sotasiz-a? Ha, naqdga. Naqdga mana ko'rinishi mana chiqoli. Derman demi shunaqa ekan. Ko'rinishi. Audio sistemasi ham bor. Buni oxir qanchaga berib olasiz? Oxiri 20 bo'lsa beraman. 20 bo'lsa bilan turib berib olasiz. Qapalaklar bilan turib. Singallar shuni oladi. Telefon nomerini ayting. 90lik. 90lik. 645. 645. 9248. 9248. Zo'r 06 bor ekan. Mana ko'ringlar. Chiroyli turibdi. Xo'p, yili 84-yil, 25 million deyilyapti. 21 ga bermagan. Mana 03 motor, akkumulyatorlar yangi. Metan nechtalik? 80 talik metani bor. Balonlari Gentro balon qo'yilgan, yangi balon. Ko'ramiz.
Bemalol orqalarda ham. Zapaskasi joyida temir metan ekan. Taglarini ham ko'raylik. Qo'lni kraska qilingan. Lekin chiroyli qilingan ekan. 21 ga berilmagan. Tepasini ko'raverasizlar. Faqat narx sotiladi. Pardasi bor, mana inamarkasidan qo'yilgan ekan. Rezini ham bor. Salon mana, audio sistemi bor, bar bor. Pult ham o'rnatilgan ekan, mejikar emas-u, lekin yaxshi pult. Mana shunaqa mashina. Yigirma birdan tepasiga beraverasiz. Kelishamiz. Kelishasiz, ha. Xo'p. Faqat naqd. Ha. Faqat naqd bo'lsa yaxshi. Telefon nomerini ayting. 99lik. 421. 94 14. 06 bor yana. 88-yil ekan yili. Ya'ni 25 million deyapti. Hali savdo bo'lgan yo'q. Savdolashlar kelishtirib beradi, faqat naqd. Bu ham 03 motor qo'yilgan, metan o'rnatilgan. Ko'rishingiz mumkin. Balon holati yangi turibdi. Ko'ramiz. Metan, temir metan, 80 talik zapaskasi joyida. Taglari salonni ko'ramiz. Parda o'rnatilgan. Shkol taqilgan, rezinlari bor. Bar qo'yilgan, mana ruli ham chiroyli rul. Audio sistema Nexia 2 qo'yilgan. Qolgani radnoy. Mana shunaqa mashina. Yoblasi yurasizlar, faqat narx sotiladi. 88-yil. Telefon nomerini ayting. 97lik. 848. 98. 88. 88. 06 sotiladi. Yili 89-yil. 26 million deyilyapti. 22 ga berilmagan o'tgan bozor. Baloni yangi turibdi. Xo'p, 03 motor, metan o'rnatilgan. 80 talik metan. 80 talik temir metan. Mana yerda ko'ra olinglar, turibdi. Faqat naqd sotilar ekan lekin. Xo'sh, zapaskasi joyida, mana bu temir metan tagini ko'ramiz. Yaxshi. Chiroyli turibdi mashina. Chiqol chiqolda qilgan, bundaqa ekan. Birtasi o'rni qo'yiladigan rezinlari bor. Salon ko'rinishi, audio sistemasi bor. Mana rul. Hamma joyi radnoy, pult yo'q. 22 ga berilmagan. O'tgan bozor 26 deyapti, faqat naqd. 89-yil. Telefon nomerini ayting aka. 99lik. 670 672 61. Mana 06 bor yana bitta. Yili 87-yil. 11 motor. Xo'p, metan 80 talikmi? 75 talik metan o'rnatilgan. Balonlari holati o'rtacha, fonli 5-inki bo'lgan ekan mashina. 30 million deyapti, variant qablasi bo'ladi. Ko'ramiz, mana temir metan. Shu magnitofonni o'chirib yuboring aka. 30 deyapti, kelishtirib beradi lekin mana. Fonli 5-inki qilingan. Mana chiqol taqilgan mashinaga, yaxshi turibdi. Rezinlari bor. Bar o'rnatilgan Sony magnitofon. Qolgani radnoy, hamma joyi
30 degan bilan kelishtirib beradi, ya'ni variant bor. Shu taraflarni ham maqlaslar. Mana shunaqa mashina 87-yil. Telefon nomerini ayting. 99lik. 555. 10. 92. Samara 09 sotiladi. Yili 90-yil. Bu shart emas. 15 million deyilyapti. Mana 8 diskalari bor. 14 ga berilmagan, faqat naqd sotiladi. 15 bo'lsa beriladi. 14 so'ralgan, berilmaganda. Naqd so'radimi 14? Mana naqdga 14 ga bermagan. Metan bor, nechtalik? 100talik metan o'rnatilgan. Mana shubkalari chiqol taqilgan ekan mashinaga. Xo'sh, mana bunday ko'radigan bo'lsak, salonda magnitofon bor. Ishlash ishlamasligini bilmayman, lekin. Lekin yaxshi, sol 15 millionga zo'r. Saka diski ekan. Bu Bu necha bo'ladi? Motor qanaqa bo'ladi buni o'zi? 9 bo'ladi. 09 o'zini motori. Telefon nomerini ayting. 99lik 018 2577. Nexia 2 sotiladi. Narxi 55 million so'm, variantga gaplashsa bo'ladi. Yili 2010-yil, 1.6 motor, gidravlika bor, kondisioner yo'q. Mana ko'rinishi. Ko'ra olinglar. Qo'lni motor qilingan. Kraska qanaqa? Kraska 10 bor. Kraskalari bor. 10% kraska bor mashinada. Balonlari charm qo'l balon qo'yilgan. Yaxshi holatda, yaxshi turibdi. Elektrish variantga gaplashsa bo'ladi. Xo'p, mashin qarta qo'yilgan, salon prostoy, chiqol taqilgan ekan, keyin vot kolonkalar qo'yilgan, keyin usilitorlar ham qo'yilgan, rezina ham bor. Mejigar pulti o'rnatilgan, Lasetti bar qo'yilgan ekan, keyin mana magnitofon Pioner. Hozir motor qilingan mashin probegi 427 000 km yurgan probegi. Taksi bo'lgan ekan. Mana shunaqa mashina. Buni variant yoblasa bo'ladi. Boshidan qancha bersa, 3000 bersa qo'ygan gaplashsin. Boshidan 3000 bersa, ya ketaveradi gaplashsin. Xolisa Nexia 1 bor, xolisa Spark bor, farqi. Ha, barterlar ham gaplashsa bo'ladi. Bu mashin bor. Variant kelgan. Ha. Telefon nomerini ayting. 93lik 794 5236. Nexia 1 sotiladi. Yili 2007-yil, 45 million aytilyapti. Nexia 1 donus motor, kondisioner, gidravlikasi bor. Propan qanaqa aka? 65 tarif propani bor. Kraskasi qanday kraskasi? Ha, oldi krilo bilan orqa eshigida kraskasi bor ekan. Baloni holati o'rtacha. Hali yursa bo'ladi. Donus motor. Salonda ham ko'ramiz. Xo'p, salon super. Chiqol taqilgan. Lekin bir mashinani bir yaxshilab chistka qilish kerak ekan. Faqat naqd sotiladi, hali savdo bo'lgan yo'q.
220 ming kilometr yurgan audio sistemasi bor. Mana shu holatda bu mashinani bir olib yaxshilab tozalasa, yaxshi mashin. Akrilo bilan oq eshigida kraskasi bor. Telefon nomerini ayting aka. 795 46 49. Nexia 1 sotiladi, yili 2005-yil, 55 million deyilyapti. Variantga gaplashsa bo'ladi. Xo'p, yili 2005-yil. Sonus tramblor motor, gidravlika qo'yilgan, konditsioneri yo'q. Xo'p, metan o'rnatilgan. Ko'ra olinglar, bu tarafda ham. Xo'p. Maloshni svet faqat orqa mana shu orqa eshigida kraskasi bor ekan. Qolgan joyi toza deyilyapti. Balonlar holati o'rtacha. Olay. Sal kengroq qilib. Orqadan ko'rinishi. Salonni ko'ramiz. Salon super, pardasi bor. Chuqur taqilgan, lasetli bar o'rnatilgan. Malibu ruchak qo'yilgan. Xo'p, yana nima bor? Pulti bor ekan. 201 ming kilometr yurgan probegi. Anorog'i yozilgan. Tushmasini bilmayman. Xo'p, bu 45 millionga narxga berilmagan, 45 yarim millionga. 55 aytilyapti, variant gaplashsa bo'ladi. Mana shunaqa mashina. Ha, bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 93lik. 794. 5236. 5236. Matiz bor, 2004-yil. 28 million deyilyapti. Narx sotiladi, 24 yarimga berilmagan o'tgan bozor. Konditsioneri yo'q-a buni? Yo'q, prostoy. Propan nechtali? 40 talik propani bor. Kraska qanday? Degan joyga asijet. Asijet qilingan, polni bir marta, lekin ular yemagan mashina. Qanday ko'rasiz, ko'rsatay. Kecha zo'r qor yoqqanda. Va balonlari holati yaxshi turibdi. 24 yarim millionga berilmagan, naqdga. Tabi oldidan ko'ramiz. Salon mana. Prostoy. Chuqur taqilgan ekan mashinaga, audio sistemasi bor. 188 ming kilometr yurgan probegi. Mana shunaqa holatda. Gaplashyapsizlar telefon qilib. Faqat naqd sotiladi. Aka, telefon nomerini ayting. 99lik. 350. 98. Nexia 2 sotiladi. Yili 2013-yil, 65 million aytilyapti. Narx sotiladi, 59ga berilmagan. Shunga qarab savdo qilasizlar. 1.6 motor, gidravlikasi bor. Konditsioneri yo'q. Metan o'rnatilgan. 100 talikmi metan? 80 talik metan. Kraska qanaqa? Ha, bitta ikkita betnosi bor. Delfin svet mashina. Balonlari yangi turibdi. Xo'p. Mana orqadan ko'rinishi. Salonni ko'ramiz. Salon super ekan. Chiqol taqilmagan, o'ziniki, hamma joyi radnoy. Deydi. Radnoy mashina. Probegi 72 ming kilometr yurgan probegi. Toza mashina ekan. 59ga berilmagan, 65 aytilishi. Telefon qilib gaplashasizlar. Nima edi? 99lik. 310. 0046. 0046.
011 bor. Zo'r turibdi, yili 79-yil. 03 motormi? Motor 11 motor ekan. Xo'p. Zat nima o'z qadovga kirish hammasi qilingan. Haydashga tayyor qilingan. Metal nechtalik? Altayr balon qo'yilgan. Yangi balon ekan. 80 talik metal o'rnatilgan mashinaga. Şart emas. Ko'ramiz. 14 million deyilyapti. 11 ga so'ragan, bermagan. 11 dan tepasiga gaplashaverasizlar, chiqol taqilgan mashinaga. Xo'p. Mana ko'rinishi salon. Men radnoy mashina. Ortiqcha narsasi yo'q. 11 dan tepasiga ulashiladi, faqat naqd akkumulyator ham yangi ekan. Mana shunaqa. Telefon nomerini ayting. 99lik 544 7590. 88-yilgi 06 sotiladi. Narxi 25 million, 20 ga berilmagan. Faqat naqd sotiladi. Balonlari yaxshi turibdi, holati. Yangi balon qo'yilgan. Metan nechtalik? 80 talik metan. Motor o'ziniki? Ha. 3 motor, 03 motor, 03 korobka qo'yilgan. Shumi yo'q, yaxshi turibdi. Kichkina 2-ta 3-ta petnosi bor ekan. Qolgan joyi radnoy ekan. Osiladi? Temir metal. Tagi. Nechta lagan bor? 25. Eshiklari ham yaxshi turibdi, ochilishlari chiqol taqilgan. Xo'p, bar o'rnatilgan. Audio sistema bor, Sony. Mana shu ko'rib turganlaringizdek. Mana chiroqlari bor. 20 ga bermagan. 20 dan tepasini so'rayverasizlar. 25 aytilishi. Gaplashilaveradi buyog'i. Faqat naqd, variant bo'lmaydi. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 99lik 675 41 31. Mana 06 bor, 95-yil, 26 million deyilyapti. Savdolashasizlar yana, 22 ga bermagan. Balonlar yangi turibdi, deyarli. Motor qanaqa? O'zini motori, 06 motor. Metan bormi? Metan bor. Nechtalik? Ochiqmasmi? Yo, ochiq emas. Metan 80 talik, 80 talik metan, zapaskasi joyida. Rezinalari bor, mana tagi. Kelishtirib so'raysizlar, mana 22 dan tepasiga. Ko'rinishi mana rol Nexia 3 ta rolini qo'ygan. Audio sistemasi bor. Yangi qo'yilgan ekan, magnitofon. Mana shunaqa ko'rinishda. Qolgan joyi radnoy mashinani. Telefonda gaplashilaveradi qolgan narsalar hammasi. Telefon nomerini ayting. 99lik 677 6075. Mati sotiladi, best. Sariqqa bo'yilgan, suyagi toza mashina, taksiga tayyor qilingan. Srochni sotiladi. Xo'p, yili 2006-yil, 32 deyilyapti, 27 millionga berilmagan, faqat naqd sotiladi. Faqat srochni, balonlari endi shu balonlari sal eskirgan, almashtirish kerak. Kraska qanday? Bunaqa udarnik. Udar egan. Udar sariq endi bo'yilgan taksiga qilib. Lekin udar bo'lmagan, shu qanaqa. Daryo ishlaganiga. Toza mashina.
Deyim alol üstüne opki kursa taşlar. Yani bu sıroşun bölgenin için sotil yaptı. Hava sakiye başkanı sakemez. Pul zararlı bölgenin için sotil yaptı. Suyaki toza maşin süper eken. Kanseneri yok abin? Yok. Yok kanseneri yok. Çikol takılge maşinage. Expert variant eken Matiz'de. 227 bin kilometre yürgen prabiyage. Pioner magnetofon koyulgen. Ne kısır? Şu bana kogenci ayır adına. Çıraylı Matiz'çe. Trapan hani kadet metan neşte alık? 65 alık metanı var. Fakat nakt satıladı. 27'den tipasını söylesiler. Telefon numarı dedin? 97'lik. 242 71 57. Bana Tiko var. 97 yıl Kariski variant. Hop. Propan neşte alık? Propan 35 alık. Propan akümülatör yan koyulgen. Motor mu yemeydi. Toza maşın eyken. Hop. Neş pülge vermedi zaten? 22 milyonga naqdga berilmagan, 30 milyonga Wikipedia'ga berilmagan. 25 deyil. 25 deyapsa. 25 deyilyapti mana taglari. Yaxshi turibdi balonlari ham yangi deb, yangi ekan. Kapot o'ziniki emas, almashtirdik. Kapot o'chirib ketgan. Ha. Hogami joy radnoy. Bitta mana shu. Kapotda ish qilib mana shuni. Salma bugün kreske kılış gereği al, kılınma gene bir şeyim gereği. O gün joyları adına öyken, taglarını kürüz etmemizlerge. Taygı olma çırgan joyu yok, bırak. Şu manışını sikereydi o zaman. Çırmagen bu sefer makalıkta süper dik öyken. Kürüz attım balondaki. Hop. Bana orkası aylantır boçuladı oldu. Kinop geldik. Hop. Çol bor, rezene bor. Bana bu mu? Stoyki, al. Dönüşü var. Göre bana bu. Kinop geldik oyunu açıp. Ki bana bu. Beyler diyeyim kuryeler. Ben bu tarafı yiyeyim. Kutu şimdi. Yaş durup da maşına. Hop, magnetofonu bor. Probege. Probeg qanaqa aka? Probeg. Hop, probege ne endi? 97 yil. Biz probeg. Magnetofon bor, pechka ishlaydi. Yana nimalari bor edi? Ha, benzinga ham ishlaydi. Benzinga, gazga bemalol ekoga ham ishlaydi. Rasxodi o'zi 1 litr benzin bilan ketaverasa xohlagan joyga. Hop, ana bu antifriz dediniz mi? Radiyatör antifrizga teşilmagan, hadoylar qilingan, motor mu yemaydi. Telefon nömeri ayting. 99'lik 673 16-10. İkincisi 510. 90 neçilik? 91'lik 510 16-10. Ana bugün çarşamba kun maşın bozordum ana. Hozirgi holati baribir moshin kam, lekin bepul bo'ldi. Lekin qarang, hozir ham kiritganlar bor moshin bozorga. Bir-biridan yetib kelyapti, bepul. Shunga qarab keyingi bozor bilmayman, bepul bo'ladimi yo'qmi. Bu bozor mana chorshanba kun bepulga kiryapti mana. Bepulga shuni o'tkazib yuborishadi. Ketma-ket kelishyapti. Soatdan ko'p bizdan o'tdi, 10 bo'lyapti, lekin mana moshinalar kelyapti. Shunaqa endi iloji boricha olyapman. Mayli deganlardan endi bilasizlar, hammasi mayli deb o'ldiravermaydi. Endi biznikilar endi sekin-sekin asta-asta o'rganadi. O'rganmaganlar juda ko'p.